Qor akam, masjidda ishlayman deydilar, bir mashinam bor. Uyga kelaman, dadamlar "Qo'y, bolam, mani uyimga olib borib qo'ygin" deb aytadilar deydi. Uyimga olib borib qo'ygin. O'zlarini uylarida uyimga olib borib qo'ydaverar ekan. Mashinamga o'tkazamanda, ko'chalarni aylantirib olib kelib, aylantirib olib kelib, uyga olib kelaman. "E bolam, baraka top, baribir o'zingni uying yaxshida" deb duo qiladilar deydi. Bir sabab bo'lib ishdan bo'shadim, mashinamni sotib yubordim. Dadamlarni janjal to'polanglari ashu, uyimga olib borib qo'y. Mashinam yo'q, ming'izaman desam, uyda bir arava bor. Bir to'shakni solib, dadamlarni aravaga o'tkazib, g'ing qilib hovlida aravada aylantirib, aylantirib olib kelib, "Mana uyingizga keldik" desam, "E baraka top, bolam, o'zingni uying yaxshida" deb duo qiladilar deydi. Shu kunlarda mana shu ahvol o'taverdi. Bir kun duoga qo'l ochib, "Qo'lingni och, bolam" dedilar. Menga qilayotgan xizmatlaringdan men roziman. Xudoyam rozi bo'lsin. Iloho, orqangdan dunyoni podsholari yursin deb duo qildilar deydilar. Men endi hech qayerda ishlamasam, hech kim bo'lmasam, mani ortimda qaysi podsho yuradi deb, endi dadamlar jinni, boshlar tomlari ketgan, aqllari zoyi, aytdilarda qo'ydilarda deb qo'ydim deydilar. Mustaqillik bo'lib, ishlarga tiklanib, taqdir taqozosi bilan diniy qo'mitaga, O'zbekiston diniy qo'mitasiga rahbar bo'ldim. 2012-yil Buxoro, Samarqandda Abulays Samarqandiyni bir necha ming yillik, necha yuz yilliklari munosabati bilan o'sha joydagi bir marosimga bordik. Prezidentimiz o'sha marhum Islom Karimov, butun islom mamlakatlaridan podsholar kelgan. Imom Moturidiyni haligilariga ketyapmiz, maqbaralarga qarab ketyapmiz. Islom Karimov haligi "Qor aka, siz oldinda yuring" deb mani oldinga o'tkazib yubordi deydi. Oldinda o'tib ketyapman, orqamda dunyo podsholari kelyapti, yig'layapman. Bittasi kelib, "Ey qor aka, nimaga yig'laysiz? Axir orqangizda dunyo podsholari kelyapti. Yig'lamang, nimaga yig'laysiz?" desam, "E bir paytlar otam, 'Bolam, man sendan roziman. Dunyo podsholari orqangdan yursin' deb duo qilsalar, e dadam jinnida endi aqllari yo'q, aytib qo'ydilarda deb yuribman. Dadamlarni o'sha duolari ijobat bo'lgan ekan, mana podsholarning oldida yuribman" degan ekanlar.